ahmoq podsho bir bor ekan bir yo'q ekan qadim zamonda bir kambag'al odam bo'lgan ekan peshonasida bittagina uyi bo'lib u ham qulab tushgan ekan kambag'al ko'p mashaqqatlar bilan qaytadan uy solibdi tomiga bordon yopib yarmini tuproq bilan bostirgandan keyin qolgan yarmini yopishga pul topa olmay ustaga javob berib yuboribdi va qolganini kuchim yetganda o'zim yopib olarman deb yangi uyga kirib o'tiraveribdi bir o'g'ri bu kambag'alning uyini ko'rib ho bu odam boyib qolganga o'xshaydi yangi imorat solibdi buni bir boplash kerak deb tomga chiqadigan joyni kunduz kuni mo'ljallab ketibdi o'g'ri tun yarmiga kelib tomga chiqibdi endi hovliga tushaman deb tom ustida borayotganda tomning omonatgina qilib bordon bilan yopib qo'yilgan joyi o'pirilib ketibdi shu paytda kambag'al uyda yotgan ekan o'g'ri tap etib uni ustiga tushibdi kambag'al qo'rqib ketib o'g'rini ushlay olmay qolibdi o'g'ri bo'lsa kambag'alning uyida hech narsa yo'qligini ko'rib g'azablanib ertasiga erta bilan podshoga arzga boribdi podsho kimsan nima arzing bor deb so'rabdi o'g'ri shohim men katta o'g'rilardan bo'laman shu kecha birovnikiga o'g'rilikka borib edim tomini bordon bilan omonat yopib qo'ygan ekan o'pirilib ketdi ha men uy ichiga yiqilib tushdim oyog'im sinishiga sal qoldi degan ekan podshoh ha talabing nima deb so'rabdi o'g'ri uy egasiga jazo bersangiz edi debdi de. podshoh uy egasini chaqirib undan ey shu kecha bu odam tomingdan yiqilib tushgani rostmi deb so'ragan ekan kambag'al rost shohim yaxshiki mening ustimga tushdi bo'lmasa oyog'i sinardi debdi keyin podshoh rost bo'lsa seni dorga osish kerak deb kambag'alni o'limga buyuribdi bechora kambag'al nima qilishini bilmay yig'lab podshohga ey shohim mening nima gunohim bor tomni usta shunday bo'sh yopib ketgan bo'lsa degan ekan podshoh ha unday bo'lsa buni bo'shatib yuborib dorga ustani keltirib osinglar debdi yosovullar ustani olib kelishibdi jallod gunohsiz ustani dorga osmoqchi bo'lganda usta podshoga arzim bor debdi bu gapni jallod podshoga yetkazibdi podshoh ustani chaqirib nima arzing bor deb so'ragan ekan usta shohim bu ishda mening hech aybim yo'q a bordonchi bordonni siyrak to'qib qo'ygan ekan bilmay yopa beribman. agar bordon pishiq to'qilganda ustiga odam chiqsa ham teshilmas edi debdi podshoh ustani bo'shatib yuborib bordonchini chaqiribdi bordonni sen to'qiganmisan deb so'rabdi bordonchi ha men to'qiganman debdi de. podshoh dorga buni osing hamma ayb shunda ekan debdi de. shohim sizga arzim bor men bordonni hamma vaqt pishiq to'qir edim qo'shnim yaqindan beri kaptarvoz bo'lib qolgan shu qo'shnim kaptarlarini havoga uchirganda ularga qarab bordonni siyrak to'qib qo'yibman gunohimni kechirishingizni so'rayman podshoh olam debdi de bordonchi podshoh buni ham bo'shatib kaptarvozni oldirib kelib doriga osishga buyuribdi kaptarvoz ey shohim men ishqbozlik bilan kaptar o'ynayman bunda mening gunohim bo'lmasa kerak meni o'ldirganizdan kimga ki foyda bor bir kambag'alni o'ldirgandan ko'ra o'sha o'g'rini o'ldirsangiz el tinchir edi debdi buni eshitib podshoh darhaqiqat o'g'rining o'zi gunohkor seni gaping to'g'ri o'g'rini topib dorga osinglar debdi yasovullar o'g'rini topib dorga osishibdi dor past o'g'ri novcha ekan oyog'i yerga tegib qolibdi jallodlar borib podshohga arz qilishibdi ey shahanshoh o'g'ri novchalik qildi oyog'i yerga tegib qolib o'lmayapti nima qilsa ekan podshoh shuniham e, mendan so'rab o'tirasanlarmi agar o'g'rining oyog'i yerga tegib qolgan bo'lsa guzardan bo'yi pakanaroq bir odamni topib o'g'ri o'rniga o'shani osavermaysanlarmi shunga ham aqllaring yetmaydimi debdi jallodlar ko'chaga chiqib qarashsa bir pakana odam bir qop orqalab ketayotgan ekan podshohning aytgani xuddi shuku deb pakanani dor tagiga olib boribdilar pakana odam voy meni nima gunohim bor meni nega dorga osasizlar podshoga arzim bor debdi podshoh dor yoniga kelib tomosha qilib turgan ekan pakanadan ayt nima arzing bor deb so'rabdi pakana aytibdi shohim men bir kambag'al odamman goh tog'dan o'tin keltirib sotaman goh xommonlik qilaman shu bilan bola chaqamni boqaman nima gunohim borki meni dorga ostirasiz bunga podshoh shunday deb javob qaytaribdi ey ahmoq seni gunohing bormi yo'qmi mening nima ishim bor ishqilib bir kishini dorga osish kerakda o'g'rini dorga ostirsak bo'yi novchalik qilib oyog'i yerga tegib qoldi sen juda bop kelding peshonangdan ko'r pakana yana ruxsat so'rab shohim o'g'ri novchalik qilgan bo'lsa addor tagini biroz o'ydirsangiz oyog'i yerga tegmaydi gunohkor novchi o'rniga bir begunoh bi pakanani o'ldirib yuborish adolatdan emasku debdi podshoh o'ylab turib vazirga to'g'ri aytadi bu bo'shatilsin dor tagidan chuqur qazilib dorga o'g'ri osilsin deb buyuribdi jallodlar o'g'rini dor tagiga keltirib chuqur qaziy boshlabdilar shunda o'g'ri hovliqib tez qazinglar tezroq qazinglar vaqt o'tmasin meni tezroq osinglar deb qistaveribdi de. o'g'rining so'zini podsho eshitib undan nega buncha tiqilich qilasan deb so'raganda o'g'ri taqsir hozir jannatning podshosi o'ldi meni tezroq o'ldirsalar bitta yarimta odam podshoh bo'lib qolmasdan ildamroq borib jannatga podshoh bo'laman jannatning podshosi o'layotganda kim o'lib ilgariroq jannatga kirsa o'sha odamni podshoh qilinglar deb vasiyat qilibdi shuning uchun qistayapman qani tezroq bo'linglar meni tezroq osinglar tezroq bo'linglar deb yana qistay boshlabdi o'g'rining bu gapi podshoga yoqib o'ylanib qolibdi e hey, u dunyoda ham o'zim podshoh bo'lsam zo'r bo'lardida deb jallodlarga buyuribdi o'g'rini dordan bo'shatib o'rniga meni osinglar podsho amri vojib o'g'rini dordan bo'shatib o'rniga podshoning o'zini osibdilar ana shunaqa audio nuqta uz internet magazini bolalar va kattalar uchun kitoblar taqdim etadi o'zbek tilida tohir va zuhra o'zbek xalq ertaklari bir bor ekan bir yo'q ekan o'tgan zamonda bir podshoh bor ekan uning farzandi yo'q ekan kunlardan bir kun o'ylab xafa bo'lib o'tirsa o'ng qo'l vaziri so'rabdi ey podshohi olam nega xafasiz sharq ertaklari kunlardan bir kun bir sichqoncha tug'ilibdi bu sichqonning boshqalardan farqi shunda ekanki uning bo'ynida oq qashqasi bor ekan abdulla qodiriy o'tgan kunlar kumushbibi uyqudan turib favqulodda bir holga uchraydi bir kechada hammaning tushiga to'y kirib chiqqan to'y uchun yangi ko'rpalar qoplamoqchi bo'ladilar par to'shaklar olmoqchi bo'ladilar kuyov uchun qanday kiyim yarashmog'i ham bahs qilinadir oftob oyim eriga oltin kamar olmoqqa buyuradir tavba umar hayyom turmush tasbehi ruboiylar ul kimu go'zallarga handon lab bermish dard ahliga jigar qonin zab bermish qismatimiz shodlik bo'lmasa ne g'am shodmiz chunki g'amni ming minglab bermish alpomish o'zbek xalq dostoni burungi o'tgan zamonda 16 olti urug' qo'ng'irot elida dobonbiy degan o'tdi dobonbiydan alpinbiy degan o'g'il farzand paydo bo'ldi alpinbiydan tag'in ikki o'g'il paydo bo'ldi kattakonining otini boybo'ri qo'ydi kichkinasining otini boysari qo'ydi rus tilida aleksandr sergeevich pushkin kattalar va bolalar uchun ertaklar три <laughs> девицы под окном пряли поздно вечеркомкабы я была царица говорит одна девица то на весь скрещенный мир приготовила бы я пир. Иван Андреевич Криловнин Малум ва но малум масаллары. По улицам слона водили, как видно на показ. Известно, что слоны в диковинку у нас. Так за слоном толпы зевак ходили. Алишер Наваи. Хамса Хайрат Ул Апрор. Те дни, когда победоносный шах с врагами царства пребывал в боях, но керов верных сотни две всего сопровождали шаха своего. В сражениях каждая его стрела смертельной для противников была. Ганс Христиан Андерсен Кашьертае окна зачастую покрывались ледяными узорами. Но дети нагревали на печке медные монеты и прикладывали их к замерзшим стеклам. Сейчас же оттаивало чудесное кругленькое отверстие, а в него выглядывал веселый ласковый глазок. И это смотрели каждый из своего окна, мальчик и девочка. Кай! и Герда. Абдулла Кадри, Откян Кулляш. Был семнадцатый день месяца Далуф, 1264 года Хиджры. Солнце зашло, со всех сторон неслись призывы муэдзинов к вечернему намазу. Известный в городе Маргелане караван-сарай, ворота которого обращены на юго-восток, был переполнен приезжими. Здесь останавливались обычно купцы из Ташкента, Самарканда, Бухары. Вернувшись после дневных забот под кров караван-сарая, его обитатели занялись приготовлением ужина. Во всех комнатах царило оживление, громкий разговор, хохот, шум такой, что казалось, вот-вот здание поднимется к небесам. В глубине двора находилось помещение понаряднее остальных. Ганс Христиан Андерсен, Бахор Иртаге. Больше всего любила русалочка слушать рассказы о людях, живущих наверху, на земле. Старухе бабушке пришлось рассказать ей все, что она знала о кораблях и городах, о людях и о животных. Зульфия. Юрак Хамиша Юльда. Шерва Достоллар. Как душно в комнате, я выхожу во двор, и светит мне звезда в тумане теплой ночи. Я знаю этот свет, я помню этот взор, Да это же твои глаза глядят мне в очи. Безвин аудио к топлярам shuningdek siz ularni audiobook.uz book nuqta uz saytidan ham ko'chirib olishingiz mumkin mualliflik huquqlari va ular bilan hamkorlik masalalari bo'yicha audio book nuqta uz saytimizda ko'rsatilgan aloqa uchun ma'lumotlar bo'yicha murojaat etish mumkin